Xabar qilganimizdek, kecha prezident raisligida qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanishni kengaytirish bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Unda ushbu masala umummilliy ahamiyatga egaligi alohida qayd etildi. Muqobil energiya uskunasini o'rnatgan aholi va tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinib, turli xil imtiyozlar berilishi. Ushbu tizim esa Energetika vazirligining maxsus jamg'armasi orqali yo'lga qo'yilishi aytildi. Shuningdek, hududlarda mikro va kichik GS'lar qurish uchun maydonlar belgilanib, jami 56 megavatli 200 ta loyiha ishlab chiqilgani ta'kidlandi. Mavzu yuzasidan jamoatchilik o'z munosabatlarini bildirishmoqda. Şu selektörde rahbarlan oldiga, vazirlan oldiga, masalan bize mahalla raislan oldiga shunaqa vazifalar qo'yildi, 25% ekonom qilishga. Masalan har bir fuqaro şu 25% emas, undan ko'proq ham ekonom qilsak, demek yurt boshimizni oldindan kelajakka o'ylab vazifalarni berdilar. Masalan 4 xona uy bo'lsa, ko'p qavatli uylarda har bitta xonada masalan televizor bo'ladi. O'shani bittasini qo'yib ikkitasini o'chirish, ikkita konditsioner bo'lsa bittasini yoqish, tejamkorlik o'zimizga foyda. Bularning hammasi ertaga bizani kelajagimizni o'ylab qilinayotgan ishlar. Demak, yurtboshimiz oldindan pravordida deb aytdilar kecha, oldindan o'ylab qilyaptilar bu tejamkorligimizni. Demak, o'sha pullar, o'sha tejamkorligimiz boshqa maqsadlarga ishlatiladi. Hammasini zamirida inson qadrini ulug'lash, bekorga bu yil inson qadrini ulug'lash faol mahalla deb e'lon qilmadilar. Biz masalan shu vazifalarni bajarishsa labbay deb javob beramiz. Shu vazifalarni astoydil chindan bajaramiz. Yurtboshimiz bekorga kuyib pishib shu gaplarni aytmayaptilar. Masalan, uylarimizda bollarimizga yoqib qo'yadi, chiroqni, kompyuterni, konditsionerni, shularni iloji boricha ekonom qilsak, o'zimizga foyda bo'ladi degan umiddaman. Xalqimiz orasida juda bir ajoyib ibora bor. Bizning yurtimiz jannat makon deyiladi. Bu iborani nafaqat o'zimizni xalqimiz, chetdan kelgan xalqlar ham shunga iqrorlanib ketmoqda. Biz eng avvalo bizni quyoshli vatanimizda har bir yilni 4 fasliga ega biz vatanimiz. Quyosh nuri deyarli agar 365 kun bo'lsa bir yilda o'shani 320-330 kunigacha bizni quyoshimiz tepamizda bor. Va Mendeleyev nima jadvalining ko'rsatilgan boyliklari yer osti boyliklarimizda deyarli hammasi bor. Albatta, bu bilan xalqimiz g'ururlanadi, faxrlanadi. Lekin bu narsalarni albatta biz tejab, tergab agarda ishlatsak, biz nafaqat o'zimizni o'ylashimiz kerak. Kelajakda juda ko'p avlodlarni shular ular ham mana shu bizga o'xshab erkin, emin, yaxshi, chiroyli yashashli uchun biz shu boyliklarni saqlashimiz kerak. Elektr energiyani, gaz energiyalarini bizda juda bir noo'rin ishlatishlarimiz ko'p. Masalan, kechasilari kerak, nokerak joylarda, hovlilarda masalan chiroqlar yonib qoladi va hokazo. Bunaqa misollarni juda ko'p keltirsak bo'ladi. Endi mana hozir o'sha hamma narsani inobatga olgan taqdirda respublikamiz oldimizga juda bir katta vazifalar qo'ymoqda. 23 yildan boshlab muqobil energiyalarni ishlatish qo'llashiga hozir jalb etilyapti barcha kuchlar. 25% mana 23 yilda 25%gacha muqobil energiya ishlatish. Masalan, quyosh nurlari bizda juda katta imkoniyatlarimiz bor. Shamol nimalarini ishlatish, kuchlarini ishlatish va hokazolarni hammasini ishlatish bo'yicha davlatimiz siyosati shunga qaratilgan. Endi boshqa boyliklarga ham shunday xalqimiz qarash kerak. Tejab, tergab ishlatish kerak va biz ko'p-ko'p avlodlarni, kelajak avlodlarni taqdirini o'ylashimiz kerak. O'zimiz qanday go'zal hozir yashayotgan bo'lsak, o'sha kelajak avlodlar bizga tashakkur aytib, ular ham mana shunday go'zal, mana shunday chiroyli hayotga ega bo'lishlari kerak.